Assalomu alaykum hurmatli, qadrli kuzatuvchilar. Sizlar bilan yana biz Malika bozor 69-do'konda telefonlarning narxi bilan qisqacha tanishtirib o'taman. Yo'q, agar ko'proq ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda nomer bor, telefon qilsanglar, absolyutni to'liq ma'lumot beriladi. Xo'p, Samsung iPhone modellari xolis $99 dan $850 gacha iPhone'lar. $180, $250 dan boshlab $530gacha Samsunglar. S24 Ultra ham kech bo'lgan sotilib ketib qoldi. Videogacha ulgurmadim. Bu sotib ketib qoldi. O'shaning uchun 23 Ultra bo'ldi, eng balani. Xo'p, boshlaymiz. Oq rangi, buning 3 ta rangi bor. 3 tasini ham rangini bir xil narxda qilib beraman. Oq, yashil, pink. Xo'p, orasida 512 256 aralash bilan sizlar uchun email registratsiya o'tgan do'konda ofitsial 3 oylik garantiya taloni bilan sizlarga $530 qilib beramiz. Kelsanglar, bonuslari bor. Bonuslari bo'ladi. Xo'p, $530, $530, $530. S22 Ultra'miz. Bu 512 talik, pastda 256 ham bor. Anu pastavka sig'magan uchun olmadik. Video iloji boricha qisqacharoq qilamiz. 512 talik, bu narxini sizlarga $420 qilib beramiz. Ochilmagan, remont bo'lmagan do'kondan bularga ham garantiya bo'ladi. Hammasi o'zimman. Endi hamma telefonga garantiya bo'ladi do'konda. YouTubedan, Instagramdan, Telegramdan kelsanglar, bonuslari bo'ladi. Pastda linki bor, Telegram, Instagramga o'tib olsanglar bo'ladi. YouTubega kamroq video chiqarish bu sabablari bor o'ziga yarasha. Xo'p, obuna bo'lib qo'yinglar, chunki sababi prosmotrlarimiz bor, lekin obunachimiz kam. Lekin borgan sari oilamiz kengroq, auditoriyamiz kengayib boryapti. Bu bizga katta motivatsiya bo'ladi baribir. Bu sizlar yordaminglar bilan sizlardan pul olinmaydi. Bu tekin, bitta knopka ili bo'ldi. Video chiqarganingizda sizlarga qizil nuqta boradi xolos. Sizlar ortiqcha bezovta qilmaymiz, yomon narsa chiqarmaymiz. Sizlarga iloji boricha yaxshi tovarni yaxshilarga yaxshi narxga qilib beramiz. Bularni nasiya savdoga olmoqchi bo'lganlar, o'tgan videoda aytdim, o'shani ustida ishlayapmiz deb, hozir o'sha narsani tayyor qilib bo'ldik. Viloyatdami, shahardan farqi yo'q. Limitinglar chiqsa, kartalarda pullangan bo'lib, sizlarda limit chiqsa, uyda o'tirgan joylarda buni shartnomasini qilib, sizlarga dastavkani tekin qilib beraman. Shartnoma qilamiz. Oylik to'lovini to'layverasiz. Boshdan bir so'm to'lov bo'lmaydi. Telefon olib, bemalol ishlatsangiz bo'ladi. Bularni naqdga oladigan klientlarimizga sizlarga bu ham udobni taklif. Misol uchun BTS orqali chiqazib beramiz sizlarga. Bir so'm pulingiz kerak emas. Manzilingiz chiqazib beramiz. BTSga borasiz, telefonni ko'rasiz. Mashtub aldamabdi, yoqdi, bo'ldi. Ishlatib ko'rdingiz, yoqdi, ma'qul keldi, pul tashib berasiz. Agar ma'qul kelmasa, sizga mana bu telefon nimadir yolg'on bo'lgan bo'lsa, unaqa bo'lmaydi. Agar mabodo sizga yoqmasa, telefon qaytarib o'zimizga keladi. Siz bir so'm pul yo'qotmaysiz. Juda ham yaxshi taklif. Siz o'zingiz uchun o'ylab ko'rsangiz. Chunki uyda o'tiribsiz, bitta telefon orqali hal qilyapsiz. Xo'p, 530 420. Bu S22 o'zi modeli, holati vash tiniq model. Chaqachuqalari yo'q, ideal neamchirak. Bunun narxini $260 ga beramiz. 8256 5G. Samsung modellarimiz pastda yana bor. S21. Xo'p, Vietnam so'raydigan klientlarimiz ham bo'ladi. Ora-orada biz asosan Koreya bo'lgani uchun Vietnam alohida ko'rsatib o'tganmiz. Ikkita sim kartali 8256 5G. Xo'p, ikkita sim kart ishlatsanglar bo'ladi. Samsung S21 5G buning narxini $230 chiqadi. Do'konda ofitsial 3 oy garantiya olib bo'ladi. Обязательно garantiya olib bo'ladi. Xo'p, iPhone boya aytganimdek $99 ga SE 2020. Xotirasi 128 talik, yo'mkisi 76. Skat alishmagan. Cho'ntagimda yo'lda turadi, turishini xohlaydigan, ixcham telefon xohlaydiganlar ikkinchi telefonga mo'j juda ham bir xil bo'ladi, juda ham ixcham telefon ishlatish xohlaydi. Misol uchun o'zim shunaqa minilar, SElar ishlatish yoqadi. Shunaqa bolalar uchun ikkinchi telefonga juda ham udobni. Protsessor Omr Pro protsessor bo'ladi. Korpus 8 bo'lgani bilan ishlash tezligi, protsessor qabul qilishi iOS 18 da o'qiydi versiyasi. Ya'ni Omr Pro protsessor hali ishlatsanglar bo'ladi degani. $99 ga chiqadi. Bular variantga chiqmaydi. 13 modeli ro'zvi rangda, holatlari ideal, 82 yo'mkisi 128 talik, ochilmagan, remont bo'lmagan, ishlatsanglar juda ham zo'r. iPhone'larda jenskiy rang yo o'g'il bolaniki unaqa degan narsa yo'q. Ishlatilaveradi. Buning narxini $340 ga beramiz. Holatlari ideal. Variantga chiqadi. iPhone'lar hammasi pasport, bitta pasportda o'ziga plastik, rasmiy joyi, propiska hech narsa so'ralmaydi. Har bir telefon tannarxining 35% bosh to'lov sifatida olinadi. Qolgan muddati oylik to'lovingiz muddat uzayganishiga yo kamligiga qarab har xil to'lovda chiqadi.
nomer qoldiramiz. Qaysi telefon sizga qiziq bo'lsa, interessiz bo'lsa, telefon qilsangiz, bosh to'lovi haqida, oylik to'lovi haqida, qanchadan qanchagacha chiqadi, 2 oydan 10 oygacha chiqazib beramiz. 18 yoshdan oshgan bo'lishingiz kerak. Uning uchun kelishingiz kerak. Atak iPhone'larni ham limitga oladigan bo'lsangiz, kelishingiz shart bo'lmaydi. Uyda o'tirgan holda shartnomani ham uyda o'tirgan holda hal qila olamiz. Onun uchun bu narxni $340 beramiz. Hammasi variantga chiqadi. 14 Pro Max modeli, 85 yomkiz, 128 talik, zipar region, korobkada kimiti bor. Korobkada zavodskiy kabellari ham turibdi o'ziniki. Ochilmagan, remont bo'lmagan, usta ko'rmagan model. O'zim masalan yomon narsa tavsiya qilmayman. Instagramga, Telegramga o'tinglar, tekshirib ko'rsanglar bo'ladi. Misol uchun qaysidir telefonni nimadir alishgan yo remont bo'lgan bo'lsa, aytiladi. Men bitaman bunaqa. Lekin обязательно do'konda garantiya olib beriladi. Xo'p, bu narxini $620, $610 ga beramiz sizlar uchun. Mayli. 11 modeli. Qora. Buni afzallik tarafi 3 oy oldin ochilgan korobkada. Xo'p, $540-530 atrofiga olingan. Hozir biz uni olib qoldik, sotib olib qoldik. Yomkisi 98, 201 ta sikil. Hozir endi 2 marta qo'ygan bo'lsak, 205 ta sikil bo'lgan bo'lishi mumkin mabodo. Xo'p, bu narxni sizlar uchun $250 qilib beramiz. Korobkada dokument o'sha aytganimdek, zaryadchi kabeli ham bor. Bonusga stiklo chexol bo'ladi. O'sha YouTubedan keldik, Instagramdan keldik, Telegramdan keldik deganlar uchun. Yana bitta narsa, ko'chadan kelgan klientga sizlarga aytilayotgan narxdan ko'ra balandroq narx aytiladi. Sizlar Instagram, YouTube orqali biz uchun vaqtingizni sarflab, o'sha ko'rayotganingiz uchun, podpiska bo'lganingiz uchun sizga arzonroq taklif qilamiz. Bu narsa bor narsa. Sizlarni yolg'on gapirib, chalg'itib vaqtlarni olish niyatim yo'q. Buni narxini $250 qilib beramiz. Variantga 11 dan eng pasti 11 dan boshlab olsanglar bo'ladi. Xo'p, 12 Pro modeli Gold rangda, holat ideal, 128 talik, 78 yomkiz. Borida aytiladi, yomkizlari hamma narsasi o'ziniki. Bu narxini $320 qilib beramiz. Hammasi variantga chiqadi, aytib o'tganimdek. Sizlarga, ya'ni kuzatuvchilar sizlar uchun tushunarli bo'lishi uchun iPhone'ni misol uchun. Mana bu tan narxi $320-330 atrofida bo'lsin. 12 Pro modeli. Sizlarga mana понятие bo'lishi uchun, ozgina tushuncha bo'lishi uchun aytaman. Variant qanaqa bo'ladi? Nasiya savdo, ya'ni pasportingiz bilan 12 Pro modeliga $120-130, $110-120 atrofida bosh to'lov olamiz. Pasportingizga registratsiya qilamiz. Bunga iCloud qo'yib beriladi. Например, 6 oyga hisoblasam, o'rtacha $50 dan 6 oy to'laysiz yana. Shunda bu telefon to'lab bo'lganingizga iCloud yechib beradi. Ungacha ham o'zingiz ishlataverasiz. Muammo bo'lmaydi. Hisobi yerdan to'lovda muammo bo'lsa, sizdan telefonni so'rab olishimiz uchun iCloud qo'yiladi. Bu unaqa strashli, qo'rqinchli narsa emas. Ozgina anavi bo'lsa, tushunib olasizlar, bu oddiy narsa, juda ham oddiy narsa. Xullas tushuntirgan bo'lsanglar, 6 oy $50 dan $50 atrofidan, например, sizlar tushuncha bo'lishini aytaman. $120 bosh to'lov oldim boshiga. Xo'p, sizlar 6 oyga $50 dan to'lasanglar, bu sizlarga muddatli to'lov shunaqa bo'ladi. Xo'p, ketdi. 15 Max modelimiz 96 yomkiz, 256 talik. Hech qanday aybi yo'q, ochilmagan, remont bo'lmagan. Buning narxini sizlarga $830-820 atrofida qilib bera olaman. Xudo xolisa, kelsanglar. Shunaqa. Xo'p, bu tovarlar hozir videoga olinyapti. Misol uchun aytib o'tganimdek, 20 ta Ultra ham bor edi, kechga yaqin sotilib ketdi, misol uchun. Videoga tushira olmay qoldi. Eng baland model 23 bo'ldi hozir. Sizlar telefon qilganinglarda, mana shu aynan mana shu modelni so'raganinglarda narxi $10, $20 ranjisi bo'lsa, bu degani klient yig'ish uchun sizlarni aldamaymiz. Aynan mana shu model sotilmagan bo'lsa, sizga mana shu qo'yilgan narxda qilib beramiz. Bu prosta o'tgan safargi ba'zi bir videolarimizda 380 dan 22 ultralar qo'ydik. Rostdan ham klientlarimizga YouTubedan kelishdi. Aka-uka, ikkita, uchtalar, bitta bola ikkita oldi, qolgan boshqa odamlarga bitta-bittadan sotdi. 380 dan qo'yilgan narxda sotdik. Ular narxida ranjisi bo'layotgan sababi bu keyingi partiya edi. Ularning imeykasida ham ranjisi bo'ladi. Hozir bilgan bo'lsanglar, xabaringlar bo'lsa, imeyka o'tkazish ozgina muammo bo'lib qolgani hisobiga biz ularning imeykasi bizga sal qimmatroqga tushyapti. O'shani hisobiga ortiqcha narsa sizlarni aldab, podpiska qildirib, telefon qildirib, keyin sizlarga boshqa narx aytilmayapti. Aynan shu modellar turgan bo'lsa, sotilmagan bo'lsa, sizlarga nasib qilgan bo'lsa, shu narxda, shu kelishilgan, shu aytilgan takliflar bo'yicha, shu standart bo'yicha qilib beriladi. Aytib o'tganimdek, podpiska bo'linglar. Bu sizlarda unaqa ortiqcha narsa talab qilinmaydi. Pastda Telegram bor, Instagram bor. Xudo xolasa yana rejalarimiz bor, proyektlarimiz bor. Instagramda, Telegramda kichkina konkurslarimiz bo'ladi. Xudo xolasa o'tib a'zo bo'lib qo'yaveringlar.
sizdan ortiqcha ya'ni to'lov malov yo ortiqcha ovoragarchilik yo'q. Просто подписка o'ylanglar bo'ldi. Kuzatishda davom etsanglar, hali ko'p ish qilamiz sizlar bilan. Ya'ni sizlarga foydali tarafi sizlarga narx aytyapman, чтобы bildinglar, mana bu telefon mana buncha atrofida bozorga kelsanglar, mayli bizdan olmanglar, mayli bizdan olmasanglar ham boshqa joyda sizlar bu telefonni например narxini bilasiz уже. Misol uchun bozor butun bozorni aylanib ko'rish shart emas. Mo'da bozorga kelishga vaqtingiz bo'lmasa ham sizga optimal, juda ham yaxshi taklif. Uydan turib, mana shu nomerga telefon qilsanglar, mana buni modelini so'rasanglar, men sizlarga chiqazib beraman. Avval undan oldin Telegramda videosini tashlab beraman. Xarakteristikasi gaplashiladi. Sizlar bilan kelisha olsak, xudo xolasa kelisha olsangiz, sizga dastavka qilib yuboraman. Ko'rasiz. Yoqqandan keyin, yetib borgandan keyin to'lovni qilasiz. Sizdan ortiqcha yolg'onchilik yo bir siz haqqingiz bizga, biz haqqimiz sizga. Bunisi yo'q. Podpiska bo'ling, kuzatishda davom eting. Hali birga ishlaymiz sizlar bilan. Salomat bo'ling.